ushbu darsda talab va taklif bozordagi turli omillar natijasida qanday o'zgarishni ko'rib chiqamiz shuningdek buning muvozanat narx va muvozanat miqdoriga ta'siri qandayligini o'rganamiz aytaylik mana bu derste, Şünindik, Ay təlik, manabu, ma'lum bir davr uchun olma taklifining egri chizig'i bunisi esa olmaga bo'lgan talab egri chizig'i endi nimadir bo'lib olimlar kasallikka chidamli olma navini yaratishdi bu holatda olma bozorida qanday o'zgarish ro'y beradi xo'sh aniqki kasallikka chidamli olma navining yaratilishi birinchi navbatda olma ekadigan dehqonlar uchun muhim ya'ni bu yangilik taklifga ta'sir ko'rsatadi endi kamroq mevalar kasallikka chalinib hosil ko'payishni boshlaydi dehqonlar ko'proq olma yetishtirishlari mumkin bo'ladi narx avval qanday bo'lganidan qat'iy nazar bu yerdami bu yerdami farqi yo'q qanday bo'lgan bo'lsa ham unga to'g'ri kelgan taklif miqdori ortadi yoki boshqacha aytganda butun boshli taklif chizig'i o'ng tomonga siljiydi taklif ortadi olmalar kasallikka okay. chidamli bo'lgach uni yetishtirishga turtki bo'la oladigan eng minimum narx ham pasayadi chunki olmani endi oldingidan osonroq yetishtirish mumkin taklif egri chizig'i o'nga surilgach muvozanat narx va muvozanat miqdoriga nima bo'ladi avvalgi ya'ni eski muvozanat narx mana bu yerda edi yani bu eski muvozanat narx yangi olma navi yaratilgach esa mana bu yerga ko'chdi bu yangi muvozanat narx ko'ryapmizki yangi muvozanat narx eskisidan pastroq demak bu holatda narx tushar ekan narx tushyapti muvozanat miqdori esa avval mana bu yerda edi keyin esa mana bu yerga ko'chdi ya'ni miqdor ortdi demak mana bu holatda kasallikka chidamli yangi olma navi yaratilsa muvozanat miqdor miqdor ortar ekan albatta buni bilish uchun iqtisodchi bo'lish shart emas kamroq olma kasallikka chalingandan keyin hosil ko'proq narx pastroq bo'ladi albatta grafikda esa mana shu holatni yanada tiniqroq ko'rish imkoni bor xo'sh endi mana bu vaziyatni ko'ramiz dastavval bozordagi holat mana bunday edi keyin esa olimlar olma iste'mol qilish saraton xavfini kamaytirishni aniqlashdi endi bozordagi holatga nima bo'ladi tabiiyki hech kim saratonga chalinishni xohlamaydi shuning uchun odamlar ko'proq olma xarid qilishni boshlashadi odamlar boshqa mevalardan olmani afzal ko'rishni boshlaydi narx avval qanday bo'lgan bo'lsa ham endi o'sha narxda ko'proq olma xarid qilishadi odamlar bu yerda bo'lsa ham bu yerda bo'lsa ham unga to'g'ri kelgan talab miqdori ortadi ya'ni talab egri chizig'i o'ng tomonga siljiydi muvozanat narx mana bu yerda edi avval keyin esa mana bu yerga ko'chdi ya'ni muvozanat narx oshdi narx oshdi muvozanat miqdori esa avval mana bu yerda edi keyin esa mana bu yerga ko'chdi miqdor ham bu yerda oshdi miqdor oshdi endi mana bu holatni ko'rib chiqamiz bunisi ancha qiziq o'rik sharbati ishlab chiqaruvchi firmalar o'z mahsulotlarining reklamasini kuchaytirdi keling misolimizga yanada mosroq bo'lishi uchun tasavvur qilaylik olma yetishtiruvchi fermerlar qo'lidan o'rik yetishtirish ham keladi xo'sh o'rik sharbati ishlab chiqaradiganlarning reklama kampaniyasidan keyin agar u yaxshi reklama bo'lsa o'rik sharbatiga bo'lgan talab oshadi odamlar o'rik sharbatini ko'proq olishni boshlaydi natijada olma sharbati oldingidan kamroq sotiladi ya'ni olma sharbatiga bo'lgan talab tushadi olma sharbatiga olma sharbatiga talab tushadi bu holatda olma sharbati ishlab chiqaruvchilar endi kamroq olma xarid qilishadi chunki talab tushib ketdi natijada olmaga bo'lgan talab ham tushadi olmaning o'ziga bo'lgan talab ham tushadi olmaga bo'lgan talab ham tushadi talab egri chizig'i esa chap tomonga siljiydi chiziq chap tomonga siljiydi bu hali hammasi emas taklif tomonidan turib qarasak olma yetishtiruvchi fermerlarning qo'lidan o'rik ekish ham keladi endi fermerlar qarasa o'rik sharbati chiqaruvchilar ko'p ko'p o'rik sotib olishyapti reklama qilishyapti endi ular olma ekiladigan yerlardan bir qismini o'rik ekishga ajratishadi olmani esa kamroq ekishadi oldin narx qanday bo'lgan bo'lsa ham olma taklifi kamayadi taklif egri chizig'i chap tomonga suriladi taklif egri chizig'i chap tomonga suriladi olma taklifi kamayadi olma taklifi kamayadi Grafikga qarasak avvalgi muvozanat nuqtamiz mana bu yerda edi keyin esa mana bu yerga ko'chdi qarang muvozanat narx umuman o'zgarmagan muvozanat miqdori esa tabiiyki kamaygan avval bu yerda bo'lgan endi esa chap tomonga siljidi lekin narx o'zgarmadi chunki fermerlar o'z navbatida olma hosilini ham kamaytirishdi Qiziqqa, vaziyat umuman boshqacha bo'lishi mumkin edi biz taklifni hozir chap tomonga surdik taklif bundan ham chaproqqa surilishi mumkin keling o'sha holatni ko'ramiz xo'sh avvalgi holat ana endi aytaylik taklif judayam keskin kamayib ketdi deylik taklif ei chizig'i ancha muncha chapga surildi muvozanat narx avval mana bu yerda edi endi esa mana bu yerga ko'chdi ya'ni muvozanat narx oshyapti şey muvozanat miqdori esa har doimgidek bu yerda kamayyapti avvalgi holatda muvozarat narx umuman o'zgarmagan edi bu yerda esa taklifning keskin tushib ketishi tufayli muvozarat narx oshyapti şey muvozarat miqdori esa kamayyapti lekin bu ham, hal ham asiyemez, hali hammasi emas chunki narx haqida hali gapimiz bor vaziyat bundan ham boshqacha bo'lishi mumkin keling o'sha vaziyatni ko'ramiz aytaylik taklifdagi o'zgarish unchalik ham katta bo'lmadi deylik ya'ni taklif ozgina kamaydi taklif chizig'i biroz chap tomonga surildi bu holatda muvozat narx avval mana bu yerda edi keyin esa bu yerga ko'chdi ya'ni muvozat narx pasaydi miqdor ham bu yerda kamayyapti demak uchala holatda ham ko'rdik miqdor kamayar ekan muvozrat miqdor miqdor kamayyapti narx esa noma'lum muvozab narx oshadimi yoki tushadimi unisi aniq emas endi mana bu vaziyatni ko'ramiz olma teruvchi ishchilar ish iş haqini oshirishni talab qilib chiqishdi bu endi fermerlarga muammo tug'diradi turib turib ishchilarga beriladigan maoshni oshirishga to'g'ri kelyapti natijada fermerning xarajatlari ortyapti bunaqada ayrim fermerlar olma yetishtirishni kamaytirishadi chunki xarajat oshib ketdi ushbu sohada keladigan foyda endi kamroq bo'lyapti natijada bozorda olma taklifi ham kamayadi ya'ni taklif egri chizig'i chap tomonga suriladi taklif kamayyapti bu holatda muvozanat miqdor kamayapti avval mana bu yerda bo'lgan bo'lsa endi bu yerga ko'chyapti muvozanat narx esa mana bu yerdan bu yerga ko'chdi ya'ni muvozanat narx oshdi demak miqdor kamaydi narx esa oshdi işte. sizlarga ham turli vaziyatlar o'ylab ko'rib biror mahsulot misolida muvozat narx va muvozat miqdori qanday o'zgarishini topishni mashq qilib ko'rishni tavsiya qilamiz bu albatta sizga yordam beradi